To'liqdan faqat davlat avtobuslarida. Davlat avtobusi Toshkent Moskva, Toshkent Krasnodar. Krasnodarmi Armavir shahriga qancha? Armavir. Krasnodarni o'ziga boramiz. Krasnodardan keyin bemalol ketishinglar mumkin. O'zimiz tarqatib qo'yamiz. 765 ming so'm. Armavir Krasnodarda qayerda? Krasnodar Armavir shahriga deyapti. Armavir shahariga yo'q aka. Krasnodarda o'ziga boramiz aka. Aka Krasnodarga qaysi kunlar boradi? Faqatdan necha kun? Aka, seshanba va juma kuni, haftaning 2 va 5 kuni har kuni soat kech payt yuradi. Pul qancha Kazanga? 7 aprel kuni ketmoqchi bo'lsangiz Kazanga 750 ming, boshqa kuni 850 ming. Rossiyadan urush bo'lyapti-yu, bratishka. Aka, urush bo'lyapti, endi bizga daxli yo'q bu urushda. Dokumentingizni zo'r qilib bironta ishga ishlasangiz, dokument zo'r oladi aka. Necha kun yuradi Moskva? Aka, Mustafo. Aka, 3 kun yuradi, 3 sutka yuradi. Sardorbek. Lipetska bormi? Yo'q, akajonim, Lipetska yo'q. Moskvadan Lipetska menimcha Katennikidan yuradi avtobus Lipetsk. Bez dokument olib ketasizlarmi? Bez deport. Aka, bez dokument olib ketamiz. Sizni yo'lingizga rasxoti bo'ladi 5000 rubl. 4000 dan 5000 gacha, primerdan 5000 olib olsangiz, granitsadan muammosi chiqib keta olamiz. Novosibirga Karasukdan o'tadimi? Yo'q, o'tmaydi. Yo'l kira qancha? Novosibirga 650 ming, Moskvaga 7 aprel kuni aksiya bo'lyapti 750 ming, boshqa kunlari 850 ming, Toshkent Krasnodar 765 ming so'm. Привет. Mariupolga bormay qancha? Aka, Mariupolga primoy reys yo'q. Ko'pchilik Mariupolga primoy reys bor, primoy jo'natamiz deyapti, lekin aldo, yolg'on, ishonib qolmang. Sizni Rostovdan o'zim ukam kutib olib, sizni jo'natib yuboradi. 785 ming so'm. Aka, mana telefon nomeri mana mashina qoldirgan, mana pastda mana qoldirgan mana. 93 338 99 91. Saqlanit qilib, podpiska kanalimizga obuna bo'lib qolsanglar, mana bu yerda obuna bor. Podpiskani bosib qo'yamiz. Kanalimiz ichiga kirib turib videolarimiz bor akalar. Videolarimizga kirib bittadan like ta bosib, O'zbekiston rossiyskiy nomerimiz bor. Bittadan like ta bosib boramiz akalar. Kanalga ekranga ikkita urib yuborsanglar, primoyoni. Ufaga qancha? Ufaga 800 ming, seshanba juma kuni. Tyumen, Chelyabinsk yo'nalishlariga ham ketaverasizlar akalar. Kazan 2 sutka yetadimi? Aka, 2,5 sutka granitsalar bilan o'tishi bilan. 2,5 sutkada kirib borasiz aka. U yog'iga уже Moskvaga 10 soatlik yo'lda. Kimda kim ketistagida bo'lsa, kelmoqchi bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. 7 aprel kuni skitkamiz bo'lyapti. Nima qilmayaptimi? Bezot qilmayaptimi? Chegaradan tez o'tadi, xudo xolasa. Endi qanday? Rossiyada 3 soat, 4 soatda o'tib ketyapti, to'g'ri gap. Ichida Tojikiston fuqaro bo'lmasa 2 soat, 1 soatda o'tib ketyapti. O'zbekistondan ham tez o'tyapti. 1 soatda O'zbekistondan Qozog'istondan o'tib ketasiz. Like ketdi aka. Mansurjon. Mansur aka, addushi bratam, addushi. Tez o'tadimi? Yo'q, Yakutiyaga yo'q, akajonim, Yakutiyaga yo'q. Bizda mana reyslar Toshkent Moskva haftada 4 marta, seshanba va juma kuni. Seshanba, dushanba, seshanba, payshanba, juma. Toshkent Krasnodar seshanba, juma kuni. Bizda dushanba kuni aksiya e'lon qildi, 750 ming so'mdan aksiyada qatnashib qolinglar. Like ketdi aka. Qanday davlat avtobusi bu? Davlat avtobusi Dilmurod aka, faqat davlat avtobusi mana. Bu avtobusga chiqqanlar biladi bu avtobuslar.
Bu avtobusga kelib ketganlar biladi bu